Maktabdagi birinchi kuning qanday o'tyapti? Aytgancha, men Yegorman. Rahmat, moslashyapman. O'ylaymanki, moslashib ketasan. Eshit, hozir bo'sh vaqting bormi? Nimaga? Markazga ketdik, senga shaharni ko'rsataman. Mayli, ketdik. Ketdik. Mana bunisi seniki, bunisi meniki. Rahmat. Qo'rqma, ichiga hech narsa solganim yo'q. Albatta, jozibamdan tashqari. Qani, bu shahar bilan birinchi uchrashuving sharafiga. До сих пор меня не понял, который раз я тобой поневоле, но поневоле пойду. Mo'yloving xalaqit bermayaptimi? Senikichi? Я бы за ними, но мне тут не так холодно. Родные.